50 dollar foyda ko'raman deb 100 dollarga muzlaganman. Eng qizig'i, o'sha zararim haligacha menga foyda olib keladi desam, ishonasizmi? Videoga layk bosib, oxirigacha ko'ring, rosa qiziq voqea bo'lgan edi. Jizzax shahrida elektr darvozalar uchun UPS o'rnatishga buyurtma chiqqan edi. Man esa o'rnatishni bilmayman. Uni o'zi ham qiziq bo'lyotgandi menga. Tabiiyki, ustozim Sarvar aka Qurbonovga murojaat qildim, chunki ular ham sotib, ham o'rnatardilar. "Ustoz", dedim, "darvoza bor ekan, hisoblab bering", dedim. "Borib, ma'qul kelsa, o'rnatib beramiz", dedim. Xullas, hisob kitob tashladilar, bordik. Borishimiz bilan oshga kirdik, maza qilib oshni yedik, xursandmiz. O'rnatib bo'lib, "Ulug'bek, nechi pul oldingiz?" dedilar. Bundoq pulni tashlasam, "Ye, bu kamku", dedilar. "A qanaqasiga? O'zi shuni hisoblab beray", desam, "Yo'q", dedilar, "man bunaqa hisoblaganman", dedilar. Xullas, aybdor qidirilmadi, shunchaki 100 dollar zararga kiryapmiz. 50 dollardan o'zi pul ishlab bo'lishimiz kerak edi. "Ho'p", dedim, "ustoz, mani bo'ynimga", dedim, "man noto'g'ri tushuntirgan bo'lishim mumkin yoki tushuntirishda ozgina xato kamchilik bo'lgan bo'lishi mumkin", dedim. Lekin bu muhim emas dedim, muhimi, man o'rganib oldim. Xursand qaytyapmiz, aka tizzamga urib qo'yadilarda, "Ha, Ulug'bek, bir Jizzaxga kelib osh yeymiz", dedilar. Man ham kayfiyatimni tushirmadim. Eng qiziq tomoni, man past ketmadim, zararni 100% qopladim, yonimdan to'ladim. Ustozni ishonchlari manga bir kamida 10 barobar ortdi. Juda ko'p ish berdilar, ish beryaptilar, 700 dollarlik ish, 2000 dollarlik ish, 3000 ish qilib, haligacha mana o'sha UPS invertorga, invertorli esa quyosh paneliga aylanib, bitta o'sha sababidan kamida bir 30 000, 40 000 dollar foyda qilgan bo'lsam kerak, chunki ustoz haligacha manga o'sha ishonch tufayli ish beradilar. Man nima demoqchiman? Agar shunaqa holatga duch kelsangiz, ya'ni pul yo bo'lmasam ishonch, puldan voz kechish kerak, chunki ishonch topilmaydigan narsa, pul esa topiladi. Shunaqa holatlarda juda yam hushyor bo'linglar, o'zinglarni ishonchinglarni yo'qotib qo'ymanglar, manga o'xshab yaxshi natijaga erishasizlar. Video yoqqan bo'lsa, yosh shogirdlarga, pulga o'ch bo'ladigan tanishlarga yuborib qo'yinglar.